Ba'zida meni og'zimga xo'jayinlar chiqib qolishadi, tavba qildim, hayron qolaman. Meni nomimdan birovlarga telefon qilib, men haqimda so'rashni hojati yo'q. O'zimga telefon qilinglar, o'zimni profilimga yozinglar, iltimos. Birov men uchun javob bermaydi. И meni обсуждать qilmoqchi bo'lsanglar, dugonamga telefon qilmasdan o'zim bilan обсуждать qilinglar, nima gapinglar bo'lsa, iltimos. Har doim o'zim gapimga o'zim javob berib kelamanda, men uchun birov javob bermaydi, odamlar. И ko'koshni temasida ko'kosh menga aytgani yo'q. Birovni yomonlab chiqing yo birovni gapiring yo birortasini gapirib chiqing deb gapirgani yo'q hech qachon. Men o'zim мнение qilib, fikr qilib gapirganman har bitta gapni. И keyin meni o'rnimga Toshkentda o'tirib olib birov javob bermaydi. O'zim gapinglar bo'lsa, o'zimga telefon qilinglar, через telefon qilmasdan.